السلام عليكم قزباه، يخشى مسلا عزقنا الشمس توزلب قالده ينجي فاسو يعني باش قتاسنا اون لابتوب ودم اون يام كورس بيرا ما عنده تايو عقل شمتو ما اخد كتب قالده ما نعم حاضر ما منعقد وقوالده بنا اكلاسنا برا ورقل برخلده بيتده تقواسيله يخشرا بولاد اصرا بولاد اين بنا bunisi bilan buni ulab tikamiz. Keyin tilini to'qishni o'rgatib ko'rsatib beraman. Shu bilan tegiga ozgina 5 minutlik ishimiz bor. Shu bilan tayyor bo'ladi ishimiz. Mana hozir mundoq qaraganda mana mana bu yerda ikkita kichkina chiziqchasi bu teskari taraf bo'ladi mana buni. Teskari. Bu yog'i o'ng taraf bo'ladi bitta taraf sanalganda. Biz teskari tarafga olamiz. Mana shu chokladan bittadan o'tkazib chiqamiz buni tikib. Mana hozir kurchoyni bittasidan kirgizib olsak. Birsini tikib, bittasini tikib olsak, yo'q, oson bo'ladi. Mana kirgizib oldim. Buni aylantirib bu yoqqa tortib olaman. Tortib olaman. Endi bu ikkalasi bir xil. Har bittasidan bitta-bitta kirgizib chiqsanglar bo'ladi. Mana. Har bittasidan bitta-bitta aylantirib tortilgan bu yoqqa boradi. Buni aylantirib kirgizib, bundoq chiqarasizlar. Bu o'zingizlar tarafda turadi. Keyin bu yoqqa shunday tashab qo'yasizlar-da. Ancha har bitta bug'doy chokidan har bitta chokidan mana shunaqa qilib tortib olasizlar o'zingizlarga mana. Mana yana bitta aylantirib tortib olasizlar. Yana chokidan kirgizasizlar. Tishicha ham bo'lib qolmaydi. Ani tikkanda anaqa bo'lib g'alati bo'lib qoladi-yu, o'shanaqa ham bo'lmaydi. Qattim-qattim tortasizlar faqat buni. Qattiq tortsanglar, mana mana bunaqa hosil bo'ladi. Bilinmaydi, g'adir budir ham bo'lmaydi. Har bir chokda buni bu yoqqa o'tkazib, yana o'zimizdan qarab kirgizamiz-da. Bittadan bug'doyni ichida ikkinchisini ham olib, mana tortib olamiz. Yana bu yoqqa o'tkazib olamiz. O'zimizdan bug'doyga kirgizib, ikkinchisiga ham o'tkazib, yana tortib olamiz. Orada sal qattiqroq qilib tortib qo'yish kerak. Mana ma'qul, shunaqa ko'rsatganimdek, bitta-bitta teshikdan o'tkazib, aylantirib olib keldim, mana tikdim. Qattiq tortsanglar bilinmaydi mana. Endi mana bitta qolgan ip bo'lsa, sizlarda ham mana shunaqa qolsa, shu bilan boylaysizlar. Agar sizlarda tepada qolib ketsa, shunaqa ip ikkinchisini bittasini to'qib kelganinglar kichkina. Tepadan birinchi boylab olib, to'qib kelsanglar bo'ladi. Uni keyin mana bu yoqda tepalarda qolgan iplarni boylab, kuydirib, chetini bir nima qilib, boshqacharoq qilib, shakldami, chiroyli qilib to'qisanglar bo'ladi o'zingizlar bilgan holda. Mana to'qiganimni yaxshilab boylab tashlayman endi. Tikkaninglarda har bittasini tortib tortib qattim qattim qilish kerakda. O'shanda ochilib qolmaydi. Qolipda tortganida tishi-tishi bo'lib qolardi. Lekin mana bunda nimani mana shunday hosilda qilib tikishinglar kerak. Nakitsizda emas, nakitsiz. Bu yoqda chiqarib yuborsanglar.